أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، دليل الطالب كتاب درس مزدوم الترامس نوبة تاقي درس نماز شرط لرنا دوامة يتن شرط اجتناب النجاسة ديبت نجاسة تنشت لنش نماز خان نماز صحيح بلشو üçün نماز başlaganidan boshlab to namozni tugatguncha najosatdan chetlangan bo'lish kerak. Xo'p, nima narsada chetlanadi? Li badanihi, tanasida najosatdan chetlangan bo'lish kerak. Va saubihi, kiyimida najosat bo'lmagan bo'lish kerak. Va buqatihi, va namoz o'qiyotgan joyida. Ma'al qudra, albatta qodir bo'lsa endi. Lekin qodir bo'lmasa, o'sha najosat bo'la turib ham o'qiydi. Tanasida, kiyimida najosatdan chetlanish kerak bo'ladi dedik. Kiyimida degan paytda o'sha namozxonning harakati bilan harakatlanadigan har qanday narsa shu kiyimga kiradi deydi. Masalan, bir dastro'molga burningiz qonagan paytda artib-artib cho'ntagingizga savob o'qigan bo'lsangiz, najosat ko'tarib o'qiyapti deyiladi. Shunga u kiyimingizda emas. Masalan, siz uni buklab-buklab yoki qog'oz mendilab yuribsiz, o'sha bilan qon artib, masalan, shu najosat bo'yicha keyin cho'ntagingizga savob o'qisangiz, mana bu bitta najosatni ko'tarib o'qigan bo'lib qoladi. Shuning uchun masalan, yosh bolalarni ko'tarib o'qish joizmi? Pampers bor bo'lib turib, toza bo'lsa muammo, lekin toza bo'lmasa-chi? Bilmasangiz-chi? Shuning uchun asl endi haqiqatda bilmasangiz, mabodo asl najosat yo'qligi deyishingiz mumkin, lekin asl najosat yo'qligi bo'lgan bilan g'olib najosat bo'lishligi ham deysizda, bu yerda ta'arudul asli val g'olib. Asl bilan g'olibni bir-biriga ta'arud kelib qolishlik masalasiga kiradi bu endi. Lekin nima bo'lganda ham mana shu narsalar kiradi deyishgan, yoki kimdir Shayx Husaymin shuni ham misol keltirgan, tekshirtiraman deb bavlini idishga olgan bo'lsa, o'sha idish bo'yicha cho'ntagida bo'yicha o'qisa degan, najosatni ko'tarib o'qigan bo'ladi deydi. Va hokazo. Shunga ham e'tibor berish kerak, ya'ni kiyimi degan paytda o'sha narsa siz harakatlangan paytda namozxon bilan qo'shib harakatlanadigan narsa kiradi deyishgan. Va buqatihi, namoz o'qiydigan yeri deyapti. Xo'p, namoz o'qiydigan yeri deganda qiyomda turganingizda oyog'ingizni o'sha orqa tarafi, tovoningizdan boshlab turib, boshingizni sajdaga qo'yadigan miqdor. Shu hozirgi joy namozlar deyarli bir namozxonning nimasicha mana shu miqdor pok bo'lishi kerak. Najosatdan pok bo'lishi kerak. Lekin sajdaga boshingizni qo'yyapsiz, masalan 2-3 santimetr uyoqda najosat bor bo'lsa ham, o'sha gilamni o'zida, bosh tarafingizda yoki yon tarafingizda, o'ng chap tarafingizda bordir. Yoki oyog'ingizda o'sha tikka turganda orqangizda najosat bordir, masalan gilamda. Farqi yo'q deydi. Asosiy shu tikka turganingizdan va sajda qo'yadigan joyingizda orasi nima bo'lmasligi kerak, najosat bo'lmasligi kerak, najosatdan chetlangan bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Fa in hubisa bi buqatin najisatin va salla sihhat deyapti. Endi mabodo najas bir makonda bir kishi hibs qilingan bo'lsa, chiqolmay qolgan bo'lsa, masalan, qamab qo'yilgan bo'lsa va shu holatda namoz o'qisa, sihhat namozi sahih bo'laveradi. Chunki yuqorida nima dedik biz? Ma'al qudra dedik. Qodir bo'lish sharti bilan chetlanish kerak edi. Endi qodir bo'lmasa bo'ldi, boshqa yer bo'lmasa, o'zi hammomga o'xshagan joyga masalan qamab qo'yilgan bo'lsa, yoki eshik ilinib qoldi, chiqa olmayapti deylik, va hokazo. Qolib ketgan bo'lsa, masalan, yer najas bo'lsa, shu paytda nima qiladi? Shu paytda ham e'tibor bering. Vaqt shartidan nimani? Najosat shartidan ko'ra vaqt shartini muqaddam qo'yib, shu paytda o'qib olsa namoz durust bo'laveradi deyapti. Ya'ni o'qiydi, shu paytda bo'lsa ham vaqt qachon betdan chiqib olsam keyin o'qiyman qazo qilib demaydi. Balki o'sha o'qisa hozir najosatga tegadi, yoki o'qiyotgan joyi najosat bo'lib turib ham o'qisin deyapti, lekin vaqt chiqarvermasin deyilyapti. Bu yerda ham vaqt sharti muqaddam qo'yilyapti. Lakin yumiu bin najasati ar-ratbati ghayata ma yumkinuhu wa yajlis ala qadamayhi. Lekin shu yerda najosat nam hul najosat najosatmi yoki qurigan najosatmi, shunga qaraymiz deyapti. Agar qurigan najosat bo'lsa, masalan eshigini tezaklari bor lekin qurib qolgan, hulmas va hokazo,
yoki bavul qilingan o'sha eshik yoki kim odam bavul qilingan joy yoki hokazo, yoki u joy qurib qolgan quyosh bilan boshqa bilan qurib qolgan bo'lsa ho'lmas, mabodo sajda qilsangiz ham kiyimingizga o'tmaydi u. Mana bu holatda sajda rukunlarni to'liq qilib o'qiysiz, o'sha najos joyda bo'lsa ham chiqolmasangiz, hibs qilinib qolgan bo'lsangiz o'sha yerda o'qiysiz deyapti. Lekin ho'l najosat bo'lsa, hozir mabodo ruku sajdalarni to'liq qilaman desangiz, kiyimingiz ham tizingiz ham shu qo'ygan joyingiz najosat bo'ladigan bo'lib ho'l bo'ladigan bo'lsa, unda nima qiladi deyapti? Yumiu g'oyata ma yumkinuhu deyapti. Najosat agar nam bo'lsa, ho'l bo'lsa, imkon qadar ishora qiladi. Ya'ni va yajlis ala qadamayhi, oyog'iga o'tirib oladi. Masalan, oyoq kiyim bilan oyog'iga o'tirib oladi. Hatto hayotda o'tirgandek oyog'ini to'shab o'tira olmaydi. Balki oyoq kiyimini o'zini qo'yib turib o'tirib olib, masalan, rukuni qiladi. Endi rukuda muammo yo'q. Lekin sajdaga kelganda shu iloji boricha oyog'ida o'tirib turib engashgandek bo'ladi. Engashguncha engashadi, lekin tizzasini tekkizmaydi, qo'llarini tekkizmaydi, yuzini tekkizmaydi deyapti. Nimaga desa, bu ko'p joyini hozir najas qilib oladi. Shunaqa. Bu qaysi qoidaga ishora? O'tgan darslarda aytdik. Kim ishlatadi? Al-jafu al-jaf tohirun bila xilaf dedi-ku. Al-jafu al-jaf tohirun bila xilaf. Najosat nima bilan o'tadi? Namlik bilan o'tadi dedik. Najosat namlik bilan o'tadi, ammo al-jafu al-jaf quruq narsa, quruq narsaga tegsa najosat o'tmaydi. Tohirun bila xilaf. Qo'lingiz quruq, najosat tekkan joy ham qurib qolgan bo'lsa, to'g'ri u najas joy, namoz o'qish asl joyingiz emas edi. Lekin boshqa joy bo'lmasa o'qing deyapti. Qo'lingizni qo'yib bo'lsa ham, sajda qilib bo'lsa ham o'qiysiz, chunki u quruq bo'lsa, qo'lingiz quruq bo'lsa, quruqlik bilan najosat o'tmaydi. Shuning uchun biz aytdik, masalan, it o'zi najos tanasi. Lekin it yoningizdan o'tib ketsa, ishqalanib o'tib ketsa, uni tanasida suv bo'lmasa, sizni tanangizda, shimingizda suv bo'lmasa, qo'lingizda suv bo'lmasa, it ushlash bilan bo'ldi najos bo'lib qoldi deyilmaydi. Qachon namlik bo'ladi, namlik bilan najosat o'tadi. Shuning uchun it og'zi bilan tegsa, bir joyingizni yalasa, ha bu najos bo'libdi deymiz. Nimaga? Chunki namlik bor. Yoki itni o'zini tanasi suv tushgan bo'lsa, yoki yomg'ir yog'ib turib, masalan bir silkinib sachratgan bo'lsa, ham bilan najosat bo'ldi deyiladi. Va hokazo. Bitta shuning uchun ajratyapti. Hozir qurib qolgan najosat bo'lsa, sajda rukularni qilaverasiz to'liq deyapti. Lekin ho'l bo'lsa, yana ustingizda ham, kiyimingizda ham najosat qilmaslik uchun ishora qilib qo'yasiz deyapti. Endi bu ham qaysi masalaga kiradi? Namozda sharti bilan ruknini taarud kelib qolishligi, qarama-qarshi kelib qolish. Hozir namozni ruknini ado qilaman deb sajdani o'zidek ado qilaman desangiz, shartkor oyoq qilmaslik keladi. Shartkor oyoq qilmaslikka to'g'ri keladi. Siz masalan najosat bo'ladi. Bu ustim najosat qilmay, iloji boricha najosatga tegmay o'qiyman desangiz, ruknni qilmaslikka to'g'ri keladi. Shu yerda shartni qilamizmi? Yo ruknni muqaddam qo'yamizmi? Qaysi biri muqaddam? Shartmi, rukmi? Bitta nimani muqaddam qilyapti? Shartni muqaddam qilyapti. Ba'zi shunaqa o'rinda ruknni muqaddam qiladi. Bunga o'xshash holat satr avratda gapirishadi. Masalan, kiyim yo'q bo'lgan kishi shu bo'yicha o'qiydi. Lekin avratini ko'proq ochilib ketmasligi uchun o'tirib o'qiydimi yoki tikka turib o'qiydimi? Ya'ni o'tirsa sal bo'lsa ham avrati bekiladi deydi. Ba'zilar yo'q, qanaqa holatda bo'lmasin ruknni muqaddam qo'yib tikka turish qiyom. Farz namozda rukn. Ruknni muqaddam qo'yib tikka turib o'qi deydi. Bu rukn deydi, nargisi shart deydi, satr avrat bu shart edi deydi. Qodir emasmisan, u soqit bo'ladi, lekin tikka turib o'qi deydi. Ba'zi ulamolar yo'q deydi, shartni ya'ni iloji boricha avratini qo'ldan kelgancha bekitsin, o'tirib o'qisin deydi. Agarki rukunni tark qilishga to'g'ri kelsa ham o'tirib o'qisin, o'sha shartga rioya qilsin qo'ldan kelgancha baribir. U ham mana shu ayni rukun bilan shartni bir-biriga zid kelib qolishligi, bu ham xuddi shu masala. Va in massa thawbuhu thawban najisan wa ha'itan lam yastanid ilayhi aw salla ala tahirin tarafuhu mutanajjisun aw saqatat alayhi an-najasatu fazalat aw azalaha sari'an sihhat. Va in massa thawbuhu thawban najisan. Endi kiyimi boshqa bir najas kiyimga tegsa, aw ha'itan lam yastanid ilayhi, yoki suyanmagan holatda bir devorga tegsa, yoki salla ala tahirin tarafuhu mutanajjis, pok bir narsa ustida namoz o'qisa-yu uni bir cheti najosat tekkan bo'lsa, aw sadaqat alayhi najasa fazalat, yoki ustiga najosat tushib keyin ketgan bo'lsa najosat, aw azalaha sari'an, yoki shu vaqt o'zida ketkazsa sihhat, mana shu holatlarni barchasida namozi sahih bo'ladi deyapti. Nechta masala aytdi? 5ta masala. Hozir bitta-bitta to'xtaymiz. Hammasini javobi bitta, sihhat namoz sahih bo'ladi deyapti. Birinchisi, in massa thawbuhu thawban najisa, kiyimi najas kiyimga tegib ketsa deyapti.
Yani namoz o'qiyotib, kiyimi najas kiyimga tegib ketsa deyapti. Yo'q, ho'l bo'lsa, mana shu yerda quruq najas deyishimiz kerak bo'ladi. Ho'l najas bo'lsa bo'ldi, najas u. Ha? Shuni aytyapti-da endi, istisno qilishligi, shu tegib ketishligi najas bilan o'qiganga kirib qolmaydi, deyapti. Hozir ustingizda najas tekkan kiyim bo'lib qurib qolgan bo'lsa ham o'qishingiz joizmi? Yo'q. O'shani aytyapti. Demak, bu o'sha qurib qolgan najosatga kiyimingiz tegib ketishligi bilan siz najas kiyimni o'qib qo'ygan hisobida bo'lmaysiz, deyapti. Ya'ni masalan deylik, bir ayolni chaqalog'i masalan ishtonni najas qilib qo'ysa, ulab qo'ysa. Keyin u qurib ham qolsa bechora. Tozalamay, almashtirmagan bo'lsa, qurib qolgan bo'lsa. Keyin namoz o'qiyotgan paytda onasini oldiga kelib, masalan, tegib ketgan bo'lsa, onasini kelib oyog'ini ushlasa, boshqa qilsa, o'sha kiyimi bilan masalan tegib ketsa namoz o'qiyotgan paytda. Hozir hukmi nima desa, mana shuni aytyapti. Immasa thawbu thawban najisan. Agar namozxonni kiyimi najas bo'lgan kiyimga tegib ketsa, namoz sahih bo'laveradi. Odamki buni o'zini kiyimida najosat yo'qmi, boshqa bir najosat kiyimga tegib ketishligi bilan najas bo'lib qolmaydi. Lekin ho'l bo'lsa o'z-o'zidan namlik un bilan bunga o'tadi bo'ldi. Kiyimingiz nam bo'lib qolish bilan najosat kiyimingizga o'tdi. Najosat o'tgandan keyin najas bo'ladi. Bu yerda endi aynan o'sha najosat tegsa bo'ladi. Qurib qolgan najosat bo'lsa. Aw ha'itan lam yastanit ilayh. Yoki devorda najosat bo'lsa va kiyimi o'sha bu ham o'sha inmassa thawbuhu ha'itan lam yastanit ilayh. Kiyimi namoz paytida o'sha devorga tegsa, u ko'pincha masalan orqa tarafda devorga yaqinroq joyda o'qiyotgan bo'lsa va uzun kiyimda bo'lsangiz, yoki ayol kishi uzun kiyimda bo'lsa, masalan ruku, sajda qilgan paytda ozgina kiyimingiz ko'tarilib devorga tegsa masalan, o'sha devorni pastida masalan najosat bo'lsa, bu najosat masalan qurib qolgan bo'lsa, mana bu najosatni tegib qolishligi zarar yo'q, deyapti. Tushunarlimi? Namoz asnosida o'sha tegib turgan bo'lsa ham uni nimasi yo'q. Modomki devorga suyanmagan bo'lsa, deyapti. Aw salla ala tahirin tarafuhu mutanajjis. Yoki pok narsa ustida namoz o'qisa-yu, bir cheti najosat bo'lsa. Namoz gilamlar, bitta gilam, bir cheti najos, lekin siz najos bo'lmagan joyda o'qisangiz, namoz sahih bo'laveradi. Aytganimizdek, o'sha namozga turganingizdan to oyog'ingiz turadigan joydan to sajda qo'yganda boshingiz qo'yadigan joygacha bo'lgan masofa hech qanaqa najosat bo'lmasa bo'ldi. Aw saqatat alayhi an-najasa fazalat. Keyingi 4-chi masala najosat tushsa-yu ketsa, deyapti. Masalan o'sha eshagini tezagi masalan kimdir otdi, boshqa qildi, ustingizga tegdi-yu tushib ketdi masalan, yoki azala o'zingiz azala hasariyani tushirib yubordingiz. Ya'ni namoz sahih bo'laveradi, deyapti. Ya'ni bu ham albatta o'sha quruq bo'lishlik bilan tasavvur qilinadi. Yoki mabodo ho'l bo'lsa ham azala hasariyan deyapti, namozda ozgina harakat joiz deydigan bo'lsak, xuddi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam farishta kelib Jabroil alayhissalom kelib bildirganlaridan keyin oyoq kiyimlarini namozda turib yechdilar. Shitni o'zida oyoq kiyimda najosat borligini aytilgandan keyin namozda turib yechganlar. Yoki xuddi shunday ustingizdagi kiyimingizda najosat borligi esingizga tushib qolib, yechib yubordingiz, yechib davom ettirib ketdingiz. Mana bunday holatlarda nima namoz sahih bo'laveradi. Va tabtulu in ajaza an izalatiha fil hal. Ammo o'sha paytda ketkazishni iloji bo'lmasa namoz botil bo'ladi. Najosat tegdi ustingizga, shu paytda ketkazishni imkoni yo'q. Unda namoz botil bo'ladi. Namozdan chiqib, kiyimingizni tozalab, yoki almashtirib, keyin o'qiysiz. Qaytadan o'qiysiz. Namoz botil bo'ladi. Chunki shart, qarang, shart namozni boshidan oxirigacha davom etish kerak. Hozir namoz shartlarini o'tyapmiz. Ha? Namozga kirganingizdan boshlab to oxirigacha shart davom etish kerak. Namozni asnosida bo'lsa ham najosat tegib qoldimi, bu najosat endi to namozni tugatgunizcha shundan chetlangan holatda o'qishingiz kerak. Aytganimizdek, ustingizdagi kiyim bo'lib, oyoq kiyimingiz bo'lib yechib yuborish bilan yoki ustingizdagi kiyim yechib yuborish bilan najosatdan chetlanish imkoni bo'lsa chetlandingiz, imkoni bo'lmasa iloji yo'q, endi nima qilasiz? Uni almashtirib yoki yuvib keyin o'qishingiz kerak bo'ladi. Aw nasiha thumma alim deyapti. Yoki esdan chiqarib keyin bilgan bo'lsa, deyapti. Ya'ni tabtulu in nasiha thumma alim deyapti. Ya'ni Hanbali mazhabiga ko'ra, agar najosat borligi esingizdan chiqib ketgan bo'lsa, keyin bilsangiz. Masalan, najosat
masalan oldin najosat kiyimga tekkan, yuvmasizdan namozdan oldin yuvib olaman dedingiz, esingizdan chiqib ketdi, namoz o'qib qo'ydingiz, keyin bilib qoldingiz, esingizga tushdi. Yoki aslo najosatni keyin ko'rdingiz, namoz o'qib bo'lgandan keyin oldin bilib esdan chiqarish emas, keyin ko'rib qolsangiz va hokazo. Mana shunaqa paytlarda qaytib qaytaradi deydi. Qaytib o'qib olish kerak deydi, lekin to'g'rirog'i qaytib o'qish shart emas. Qaytib o'qish shart emas. Lekin masalan bilmasdan najosat bor bo'lgan holatda yoki o'sha cho'ntagingizda qon bor bo'lgan dastro'molingiz qolib ketgan holatda namoz o'qib qo'yibsiz, keyin namozdan keyin qarasangiz dastro'mol chiqib qoldi yoki kiyimingizda najosat borligini bildingiz yoki keyin esingizga tushdi najosat ekanligi, shuni yuvmaganingiz esingizga tushdi, nima qilasiz? Hozir shart topilmagan holatda o'qib qo'yganingiz aniq bo'ldi, najosatdan chetlanmagan holatda o'qiganingiz aniq bo'ldi. Qaytib o'qiysizmi? Mazhabga ko'ra qaytib o'qiysiz, lekin to'g'ri qaytib o'qish shart emas. Lekin tahoratsiz o'qiganingizni esladingiz, tahoratim bor deb o'yladingiz, o'qidingiz, keyin tahoratingiz o'g'liga esingizga tushdi, nima qilasiz? Qaytadan tahorat qilib qaytib o'qishingiz kerak. Xo'p, tahorat ham shart, najosatdan chetlanish ham shart. Nega? Tahorat shartida esdan chiqib ketgan bo'lsa, keyin esingizga tushganda qaytib namoz o'qib olish kerak deyapmiz. Najosatdan chetlanish shartida bilmagan holatda najosat bor bo'lib o'qigan bo'lsa, keyin esiga tushsa qaytib o'qish shart emas deyapmiz. U ham shart, bu ham shart-ku. Biri tahora minal hadas bo'lsa, ikkinchisi tahora minal xabath. Nega tahora minal hadas da qaytib o'qishimiz kerak, tahora minal xabath najosatdan poklanishda qaytib o'qish shart bo'lmayapti? Nima deyiladi? Ma huwa al-farq baynahuma, ikkalasi orasidagi farq nimada? Esa aytiladiki, at-tahora minal hadas min babil ma'murat. At-tahora minal hadas min bab tarkil manhiyat. Ya'ni buyurilgan narsani qilish bilan qaytarilgan narsadan chetlanishni farqi bor. Tahoratga buyurilganmiz, tahorat olib o'qishga buyurilganmiz. Shunday? Buyurilgan narsani esdan chiqarib qilmay qo'ygan bo'lsangiz, uzr bo'lmaydi, u qaytib qilishingiz kerak. Lekin qilma degan ishni, masalan, najosatdan chetlanishga buyurilganmiz. Uni qilishlikka emas, undan chetlanishga buyurilganmiz, uni tark qilishga buyurilganmiz. Tark qilish kerak bo'lgan narsani bilmay qilib qo'ysa, u uzr hisoblanadi. Tushunarlimi? Shuning uchun tark bobi bilan amr bobi yoki nahiy bobi bilan amr bobi farqi bor mana shu masalada. Boshqa masalalarda ham xuddi shunday. Wala tasihhu as-salatu fil ardi al-maghsuba. Endi najosat bo'lgan joyda namoz o'qish joiz emaslik munosabati bilan qaysi o'rinlarda namoz o'qish joiz emas shuni bayon qiladi hozir. Aslida namozxon har qanday yerda namoz o'qish joiz. Asl hukm shu. Har qanday yerda namoz o'qish ju'ilat ilal ardu masjidan va tahura. Yer yuzi meni shu masjid qilib berildi dedilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Har qanday joyda o'qisa bo'laveradi. Lekin ma'lum bir joylar bor, namoz o'qish man qilinadi. Shu najas bo'lgan joyda namoz o'qish man qilingan bo'lganda shu munosabat bilan endi qaysi o'rinlarda joiz emas, hozir bayon qiladi. Nechta o'rin sanaydi? 9 ta o'rin zikr qiladi. Birinchisi al-ardul maghsuba la tasihhu fil ardil maghsuba. Nohaq tortib olingan yerda namoz o'qish sahih emas deyapti. Endi bu ham aytganimizdek ixtilofli masala. Nohaq tortib olgani uchun javob beradi, lekin namoz o'tadi deydigan olimlar bor. Keyingisi va kadal maqbara deyapti, qabriston. Qabristonda ham namoz sahih emas deyapti. Xo'p, qabristonda nima uchun namoz o'qishdan qaytarilgan? Yo hadis kelgan, shu hadisning hikmati nima? Illati nima? Ba'zilar najosat deydi. Chunki o'liklar qo'yilgandan keyin, dafn qilingandan keyin ichida qolgan najosatlar chiqadi. Najosat bo'lish ehtimoli bo'lganligi uchun qaytariladi deyishadi. Lekin bu illat to'g'ri emas degan Shayx Islom rahimahulloh, to'g'rirog'i o'sha qabrdagilarga sig'inib ketishlikka olib bormaslik uchun, shuni oldini olish uchun, zohirda bo'lsa ham shularga sig'inayotgan odam bo'lib qolmaslik uchun qaytarilgan. Mana shu to'g'riroq deydi. Mana shu illat to'g'riroq deydi. Nimaga deyilsa, chunki mabodo o'liklardan najosat chiqqan taqdirda ham fontan bo'lib tepaga otiladimi yo pastga tushadimi? Pastga ketadi, o'zi yer qazildi, nima qabr qaziladi, pastda bo'ladi. Mabodo chiqsa ham pastga tushadi. U siz yuqorisini o'qiyotgan bo'lsangiz, pok bo'lib turgan bo'lsa unda muammo yo'q. Gap najosat bo'lganligi uchun emas deydi. Tushunarlimi? Endi qabriston masalasida ba'zi ulamolar bitta, ikkita qabr bo'lsa qabriston deyilmaydi, kamida 3 ta qabr bo'lishi kerak deydi. Shayx al-Islom bitta qabr bo'lsa ham joiz emas deydi. Modomki qabriston deb bir yer ajratilib, bitta bo'lsa ham mayit qo'yilgan bo'lsa, u joyda namoz o'qilmaydi o'sha qabristonda deydi. Val majzara, uchinchisi qassobxona. Majzara o'zi
makanu nahril jazur deyishadi. O'sha jazur tuyaku, tuya suv iladigan joy asl kelib chiqishi shu deyishadi, lekin keyinchalik har qanday qassobxonaga majzaro deyishadigan bo'lgan. O'sha qassobxonalarda ham bo'lmaydi. Buni ham illati najosatga boradi. Chunki qon najos deydi. G'oliban qondan xoli bo'lmaydi. So'yilganda chiqadigan qon, hayvon so'yganda chiqadigan qon bil ittifoq najos qon. Xilof yo'q bunda. Qassobxonalarda o'qilmaydi, kushxonalarda deyapti. Val mazbala. Mazbala to'rtinchisi axlatxonalarda. Axlatxonalar ham najosatdan xoli bo'lmaydi deyishadi. Beshinchisi val hush. Hojatxonalarda. Hojatxonalarda namoz o'qilmaydi. Bu ham shu najosat bo'lish ehtimoli deydi. Oltinchisi va atonil ibil. Tuya cho'kadigan joylarda, tuyani qoralari yoki tuya cho'kadigan joylarda, tuyani qo'ynikini qora deymiz, tuyaniki nima deyiladi? Bu ham qora deyiladimi? Tuya yo'qmi aslida? Xullas, o'sha atonil ibil deb yo o'sha tuyani qorasi desak, yo qorasi, yo bo'lmasa odatda tuyani sug'oradigan joylarda doim tuya nima dam oladigan joylar bo'ladi. O'sha tuya dam oladigan joylar namoz o'qilmaydi deyishadi. Endi bu haqda nas kelgan ochiq endi. Najosat bo'lganligi uchun emas, ochiq nas kelganligi uchun. Endi hikmati har xil hikmatlarni aytishgan hadisda. 7-chi joy qori'atit tariq, yo'lning o'rtasida namoz o'qilmaydi. Va ul hammam, 8-chi hammomda. Bu yerdagi hammomdan maqsad yuvinadigan joy. Chunki avratlar ochilinadigan joy deydi yoki ba'zilar masalan hamma ham shariatga amal qilavermaydi. Avratlar kimdir, avratlar ochiq bo'ladigan joy bo'ladi hammom deb o'sha jamoaviy yuviniladigan joylarni nazarda tutilyapti. 9-chi va istihatu hadihi misluha deyapti. Mana shu yuqorida sanab o'tilgan 8 ta joyni qomlari ham sathi ham shunga kiradi deyapti. Endi bu istihatu hadihi misluha. Demak, hozir nechta hammasi bo'lib, jami nechta 9 ta narsa zikr qildi. Mana shu 9 ta o'rindan ochiq qaytarilganlari qabriston, hammom qaytarilgan, qabristondan hammomda qaytarilgan va tuyani qoralarida namoz o'qishdan qaytarilgan. Mana bular ochiq kelgan. Lekin qolganlari masalan ma'no to'g'ri, masalan hojatxonada, hojatxona najosat bo'ladigan o'rin bo'lganligi uchun o'zi najosatdan chetlanish shart boshqa dalillardan. Alohida dalil shart emas, o'zi shu najosat bo'lganligi uchun bo'lmaydi deymiz va hokazo. Lekin mabodo qassobxonada, ya'ni qassobxonada go'sht sotadigan joyda joy namozini yozib namoz o'qib olsa, go'sht sotadigan do'konida yoki o'sha so'yib turib nima qiladigan joyda bir joy, toza joyni namozga ajratib turib o'qisa, joiz deyiladi. Ochiq nima kelmagan. Odam o'sha narsadan chetlanilsa, qondan, najosatdan chetlangan holatda o'qisa, muammo yo'q deyiladi. Yo'lning o'rtasi bu haqda ba'zi bir mana shu 7 ta o'rindan qaytarish haqida bir hadis keladi. Bu hadis zaif deyishgan. Hadis zaif deyishgan, lekin odamlarga zarar bo'lish e'tibori bilan qaytariladi. Ammo sahih bo'lmaydi deyilmaydi-yu. Lekin yo'lning o'rtasiga tushib olib, odamlarni masalan yurishiga xalaqit berib, bu hokazo o'rtasida tura olishdan qaytariladi deydi. Shuning uchun masalan haramlarda, Makka Madinada haramlarda gohida o'sha eshikdan kirish-chiqish joyiga turib olishadi. Sig'maganlik jihatdan bo'lsa, mayli kechirlar deysiz. Lekin orqalarda joy bo'lib turib ham o'sha rukuga ulgurib olay deb turib, yo'lga bo'lsa ham turib olib ruku yoki nima qilishadi? Jamoatga qo'shilib oladi ba'zilar yo'lda. O'sha kirib chiqiladigan joylarda mana bu odamlarga xalaqit berishib qoladi. Yo'lning o'rtasida o'qmaslik kerak. Samolyotlarda ham xuddi shunday. Faqatgina o'zi bitta odam yuradigan joy bo'lsa, itga turib olib turib, Baqara surasidan boshlab olsangiz, yo'lda to'sib olib o'qilmaydi. Imkon bo'lsa, bir chetga o'tib o'sha o'qiysiz. Samolyotlarda alohida joylar bo'lsa yoki bir chetga o'tib o'qish imkoni bo'lsa, yoki ayni mana o'rtalarda chiqadigan joylarda, eshik ochiladigan joylarda kengroq joylar bo'ladi. Shunaqa joylardan joy topib o'qisangiz, o'qiysiz itga turib, ya'ni yotib turib, sajda qilib, ammo yo'lda turib olish va qori'atit tariq o'sha yo'lning o'rtasida turib olishga kirib qoladi u ham. Zarar bo'lganligi uchun bo'lmaydi. Ya'ni joiz emas deyiladi. Va istihatu hadihi misluha dedi. Demak, mana bularni sathi ham xuddi o'ziga o'xshash deyapti. Bu ham qaraladi. Doim bir xil deyilmaydi hukm. Masalan, hammomni sathi misluha deymizmi? Yo'q. Hammomni sathi
boshqa bir uy bo'lishi mumkinku. Hozir masalan bir necha qavatli uylarda bir kishini hammomi tepasi mehmonxonasi bo'lishi mumkin, ikkinchi qavatdagi kimnidir mehmonxonasi bo'lishi mumkin. Uni sathida tomida ham o'qib bo'lmaydi demaysizda. Shuning uchun aslihatu hadi misluha la yusallam, doim ya'ni nima qilinmaydi. Masalan qabristonda o'qib bo'lmaydi dedik. Xo'p, qabristonni masalan qaraydigan kishilar bo'lsa qabristonda va alohida xona ajratilgan bo'lsa, qabristonda qaraydigan kishi uchun alohida xona qilib qo'yilgan bo'lsa, o'sha xonasida namoz o'qisa bo'ladimi? Qabristonning ichida bo'lsa shunday ham bo'lmaydi deyishgan. Qabriston tashqarisida bo'lsa bo'ladi deyishgan. Agar xonasi qabriston tashqarisida bo'lsa bo'ladi, lekin ichkarida bo'lsa, qabristonning ichiga kirgan ichkarida bo'lsa bo'lmaydi deyishadi. Shunga qarab qabristonda o'qiyapti degan hukm bo'lib qoladi. Keyin aytibdiki, "Vala yasihul fardu fil ka'bati wal hijru minha." Endi farz namozni Ka'bada o'qish joiz emas deyapti. Bu endi Hanbali mazhabda Ka'bani ichida farz namozni o'qib bo'lmaydi deydi. Nafil o'qisa bo'ladi degan. Wal hijru minha degani hijr ham Ka'baga kiradi. Ya'ni hozir Ka'bani yonidagi hijr Ismoil deb qo'yadi. Endi ba'zilar hijr Ismoil deb atash to'g'ri emas, lekin o'sha hijr Ka'bani aslida Ka'badan bo'lish kerak bo'lgan joy, lekin nafaqa yetmay qolganligi uchun nafaqa yetgan nima bo'yicha ko'tarishgan qurayshlik mushriklar o'sha paytda. O'sha joy ochiq joy Ka'bani ichiga kiradi. Demak, farz namozni o'shaning ichida ham kirib o'qib bo'lmaydi deyapti. Endi hozirgacha ruxsat bermaydi deydi masalan o'qishga. Nafil namozlarda boshqa paytda kirib o'qilinadi. Shuning ichiga kirib o'qimadim, xuddi Ka'bani ichida o'qigandek bo'ladi. Lekin farz namozni hozirgacha yetta turg'izmaydi, o'qitmaydi masalan hech kimdan. Ertaglar imkon bermaydi. Shu farz namozni o'qib bo'lmaydi deydi. Wala ala zahriha tepasida ham o'qib bo'lmaydi deyapti. Ka'bani ustiga chiqib olib turib, farz namozni Ka'bani ustiga chiqib olib ham o'qib bo'lmaydi. Illa idza lam yabqa wara'ahu shay deyapti. Bitta o'rinda orqa tarafingizda Ka'badan biror qismi qolmasa deyapti. Bu burchagiga eng chetiga borib turib o'qisangiz deyapti. Sizni orqangizda turgan paytingizda Ka'badan biror narsa orqangizda qolmasa, burchagiga turib turib o'qisangiz bu yerga qarab deyapti. Joiz deyapti. Orqangizda Ka'badan biror narsa orqangizda qolmasligi kerak. Ya'ni go'yoki qiblaga yuzlan degan paytda ular nima deb tushundi? Bu ba'zi olimlar masalan Hanbali mazhabda Ka'baga to'liq yuzlanishingiz kerak. Ichiga kirib olsangiz bir qismi bo'lsa ham orqangizda qolyapti deydi. Ka'baga to'liq yuzlangan bo'lib qolmaysiz. Unday bo'lsa nega nafl bilan farz ajratyapmiz? Unda farz ham joiz bo'lmasligi, nafl ham joiz bo'lmasligi kerak desa, nafl ko'p masalalarda yengil qaraladi farzga qaraganda deydi. Yengilliklar bor qiblada masalasida, boshqa masalan safarda yuzlanish shart emas nafl namozlarda qiblaga. Xuddi shunday bu ham shu bobdan deydi. Farz namoz o'qimaydi. Endi ayrim olimlar modomki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nafl o'qiganliklari kelganmi? Naflda sobit bo'lgan hukm farzda ham tegishli, ya'ni farzda ham o'qisa demak bo'ladi deganlar bor. Xullas ixtilofli masala bu. Endi hozir o'zi kirsangiz katta gap endi. Uni bahs qilishdan uncha nimasi ham yo'q. Ehtiyot bobidan o'qimagan yaxshi farzin deyishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bironta farz o'qiganligi kelmagan Ka'bani ichida. Agar shu Ka'bani ichida o'qish bir ma'lum bir fazilati katta bo'lganda hamma namozni ichiga kirib o'qisalar bo'lardilar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ka'bani ichiga kirib o'qimaganlar, faqat bir marta nafl o'qiganliklari kelgan xolos. Shuning uchun ehtiyot bobidan o'qimagan afzal. Xo'p, mabodo ichiga kirib o'qisangiz, qayqarib o'qiysiz? To'rt tomoningiz qibla shu yerda bo'ladi-da. Haqiqiy ma'noda to'rt tarafingiz qibla bo'ladi. Faqatgina eshik ochiq bo'lsa, ochiq tarafga qarab o'qilmaydi deydi. Chunki havoga qarab yuzlanayotgan bo'lasiz. Ya'ni eshik ochilgan bo'lsa, shu eshik ochilgan tarafga qarab ichiga kirib o'qisangiz, siz ochiq tarafga qarab yuzlanayotgan bo'lasiz. Ammo eshik yopib qo'yilgan bo'lsa, to'rt tarafingiz qibla holiga tarafga qarab o'qiysiz. Wa yasihhu an-nadru fiha wa 'alayha dedi. Ammo yasihhu an-nadru fiha dedi. Ya'ni Ka'bani ichida nazr namoz o'qish joiz va alayha ustida ham. Ya'ni nazr namozlarini o'qisa bo'ladi deyapti. Ya'ni Ka'bani ichida turib nazr qilsangiz bo'ladi demoqchi emas. Nazr qilingan namozni manzura, solatul manzura, nazr qilingan namozni o'qisa bo'ladi demoqchi. Va alayha ustida ham. Demak, namoz turlari nechta? Farz bo'lgan namoz, nazr qilingan namoz, nafil namoz. Faqat qaysini o'qib bo'lmaydi? Farzni o'qib bo'lmaydi deyapti. Nazr qilingan namoz bilan nafl namozlarni o'qisa bo'ladi deyapti. Va kadan naflu xuddi shunday, nafl ham xuddi shunday deyapti. Ya'ni sahih bo'laveradi. Bal yusannu fiha, balki
ichida o'qish imkon bo'lsa nafl namozlarni bu sunnat deyapti. Shu yerda bir to'xtab olsak, qolganini alohida darsda yetkazib qo'yamiz. Keyingi darsda subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.